Bismillahirrahmanirrahim. İmam Nesai rahimahullah'ın sünnelerine şerh eden dersimiz devam etti. Bugün 13. Dekabr 2021 yıl. Kitabul Hac'dan 197. babdamız. Babun at-talbiyatu bi Arafa. Arafada talbiye etiş hakkında. 3006. hadis. Sa'id ibn Jubayr aytadilar. Men İbn Abbas bilan Arafat'ta idim. Kuşettiler ki, nega men odamlar talbiye etiyotganligini eshitmayapman. Shunda Said ibn Jubayr aytdilar, men aytdim ki, Muaviyadan qo'rqyaptilar odamlar dedim. Ya'ni bunday deganliklarining sababi talbiya aytish farz bir amal bo'lmagani uchun ko'p odamlar unga beparvo bo'lgan. Ammo Ali radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bu talbiyalarni eshitib yurganlari uchun Hac mavsumlarida doim talbiya aytib yurganlar Ali radhiyallohu anhu. U kishiga ergashganlar ham ko'pincha shunday qilgan. Talbiya aytib yurishgan hamma yoqda, Arafotda ham. Keyin bu narsa odamlarda shunday bir tushuncha paydo qilganki, go'yoki Aliychilar talbiya aytadi. Shuning uchun ham keyin Ali radhiyallohu anhuning zamoni xilofati o'tgandan keyin, Muaviya radhiyallohu anhuning xilofati kelgandan keyin uncha odam talbiya aytmay qo'ygan. Chunki endi Ali radhiyallohu anhuning muxolifati keldi-da endi. Shunda hozir mana shu hodisa sodir bo'lyapti. Ibn Abbos ajablanyaptilar, hech kim talbiya aytmayapti Arafada. Nimaga talbiya aytmayapti odamlar desalar, aytishyaptiki, Muaviyadan qo'rqyapti. Chunki talbiya aytsalar Ali ichida bo'ylanadi-da. Shunda Ibn Abbos chodiridan chiqdi-da labbayk allohumma labbayk labbayk deb talbiya aytib ketdi. Ali ichida sen ham deganda endi. فَإِنَّهُمْ قَتَّرَكُ السُنَّةَ مِنْ بُغْضِ عَلِيِّ Odamlar Ali diye yomon ko'rganidan sünnetini hep tarif qo'yibdi dedi. Ana shu narsani ham biz qayta-qayta odamlarga tushuntiryapmiz hozir. Afsuski qancha odam gumroh bo'lib o'lib ketyapti. Bir odamlarni yomon ko'rgandan dinni yomon ko'rib. Odamlar qarang, Ali diye yomon ko'rgandan radhiyallohu anhu sunnatni yomon ko'rib yoki sunnatni tark qilib o'tib ketayotgan bo'lgan ekan talbiyani. Endi u talbiya mayli deysiz, unchalik ham endi bir ahamiyatli yoki inson shuni qilmasa bir do'zaxiy bo'ladigan narsa emas. Xususan pichirlab ichida aytib yurgan bo'lsa ham, aytmagan bo'lsa ham aslida haqiqatdan ham unchalik bir zarar qilmaydi. Lekin hozir shunday narsalar borki, islomni asoslari odamlar qandaydir jamoatlarni yomon ko'rgandan, qandaydir bir shaxslarni yomon ko'rgandan o'sha narsalarni yomon ko'rib o'lib ketyapti. Masalan, jihod, xilofat, Allohning hukmi, mana bunaqa narsalar. Katta-katta islomdagi asoslar bular. Tog'ut, kufr bi tog'ut degan narsalar, islom buzuvchi amallar degan gaplar. Buni vahobiylar qiladi, ishchi qiladi, hizbiy qiladi, ana shunday bo'lib o'lib ketyapti kallasi ishlamay. Hozir shuni aytayaptilar deb Abbos mana. Xo'p, sen palonchani yomon ko'rarsan. Lekin o'sha palonchani ham haq joyi bo'ladi. Uni sen endi uni yomon ko'rganing uchun sunnatni ham tark qilasanmi? Xususan sen shunday zamonda yashasang-ki, o'sha sen yomon ko'rgandan boshqalar o'sha narsani qilmayotgan bo'lsa o'zi. Shunaqa bo'lishi mumkin-da haqiqatdan ham. Masalan, hozir shu yaqin arada shu hamma yomon ko'rgan davla jamoatidan boshqa hech kim shu da'voni ko'tarib chiqmadi xilofat da'vosini. Sen endi shuni yomon ko'rsang, shu uchun endi xilofat demayman ko'rishing kerak. Yoki siyosiy islom degan da'voni shu yaqin arada mana hizbiylar bilan ixvonlardan boshqa hech kim ko'tarib chiqqan yo'q. Sen endi hizbiyni yomon ko'rasan, ixvonni yomon ko'rasan. Shu uchun shu gapni ham yomon ko'rasan, bu siyosiy islom degan gapni keyin tog'utlarga ayni muddao bo'ladi bu gap. Ha, siyosat islomda yo'q deb. Mayli hizbiyni xatosi, ixvonni xatosi o'z yo'liga. Lekin siyosiy islom bor. Sen bu uchun yomon ko'rma, hizbni yomon ko'rayapman yoki ixvonni yomon ko'rayapman deb. Kufr bi tog'ut degan narsa. Navoqiz islom, Muhammad Xobni yomon ko'rayapman deb o'ylaydi-da, ana shularni yomon ko'radi. Islomning birinchi rukuni-ku bu. Faman yakfur bi tog'ut degan gap. Yoki al-hukmu inil hukmu illa lillah degan gap. Birdan Ali'ni peshanasidan qilich bilan urganlar ham shunday degan deb boshlaydi.
Xo'p, ular shunday debdi, endi bu gap yo'qmi endi? Inil hukmu illalloh degan gap. Oyat-ku bu axir. Ana shu gapga Ibn Abbos roziyallohu anhu tanbih beryaptilar. Odamlar Ali'ni yomon ko'raman deb sunnat tarkib qo'yibdi. Xuddi shu Ibn Abbos aytgan gapni boshqacha ko'rinishda biz ham hozir odamlarga aytyapmiz. Odamlar ishni yomon ko'raman deb hozir xilofatni yomon ko'ryapti. Hizbiyni yomon ko'ryapman deb siyosiy islomni yomon ko'ryapti. Yoki vahobiyni yomon ko'ryapman deb kufrbi tog'utni yomon ko'ryapti. Xavorijni yomon ko'ryapman deb inil hukmu innalillah degan oyatni yomon ko'ryapti. Maqsad bu hadisdan Arafatda talbiya aytish kerak. 198-chi bob. Babun al-khutbatu bi Arafata qabla salat. Arafatda namozdan avval xutba qilish. Xo'p, namozdan maqsad bu yerda peshin namozi. Shundan avval xutba qilinadi. 3007-chi hadis Salamat ibn Nubayt aytadilar otasidan. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Arafatda qizil tuyaning ustida turib namozdan avval xutba qilayotganlarini ko'rdim. Mana ochiq dalil masala hadis yuqoridagi bobga. Endi tuyaning ustida turib xutba qilish kerak ekan degan gap chiqmaydi. Rasululloh shunchaki ko'proq odamga ko'rinish uchun shunday qilganlar. Keyingi bob 199-chi bob. Babun al-khutbatu yawma Arafata ala an-naqa. Arafa kunida tuyaning ustida xutba qilish. Hozir aytdik, bu shart emas. Maqsad balantroqda turish kerak imom. 3008-chi hadis Salamat ibn Nubayt otasidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim, Arafa kunida qizil tuyaning ustida turib xutba qilardilar. 200-chi bob. Babun qasrul khutbati bi Arafa. Arafatda xutbani qisqaroq qilish. 3009-chi hadis. Solib ibn Abdullah otalari Abdulloh Umar haqida aytadilar. Hajjoj ibn Yusuf oldiga keldilar. Arafa kuni edi. Kecha ham o'qidik-ku bu hadisni. O'shanda quyosh zavolga ketgan edi. Ya'ni peshin vaqti kirdida. Solib aytayapti, men ham otam bilan keldim deydi. Ibn Umar bilan. Hajjojga borib aytdi Ibn Umar. Ar-rawah in kunta turidu sunnah. Ketdik, sunnatni istasang dedi. Ya'ni yur deyapti-da, bo'ldi, vaqti bo'ldi Arafatda turishlikdi, peshin bo'ldi. Sunnatni istasang, ana shu vaqtda borish kerak deyapti. Hajjoj shu soatmi dedi. Ajablanganda, hali tik peshinda ketamiz Arafatga degan. Ibn Umar ha dedi. Solim aytdiki, men shunda Hajjojga aytdim. Agar bugun sunnatga yetishni istasang, xutbani qisqaroq qil, namozni tezlat, peshinni tezroq o'qi ya'ni. Shunda Abdulloh Umar to'g'ri aytayapti dedi. Ya'ni o'g'lini tasdiqladi. Maqsad mana xutbani qisqaroq, namozni tezroq o'qish kerak. Tezroq o'qish deganda namozni ertaroq o'qish kerak. Namozni tez o'qish emas. 201-chi bob. Babun al-jam'u bayna zuhri va asri bi Arafa. Arafada peshin bilan asrni jamlash. 3010-chi hadis. Abdulloh aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni vaqtida o'qirdilar. Illo Muzdalifa bilan Arafada bundan mustasno. Ya'ni namozni jamlardilar demoqchilar. Maqsad bundan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana Muzdalifa bilan Arafada namozlarni jamlab o'qiganlar. Qolgan vaqtlarda namozlarning hammasini o'zining vaqtida o'qiganlar. Muzdalifada shom bilan xuftonni jamlanadi. Arafada peshin bilan asrni jamlanadi. Xo'p, endi bu yerda bir savol tug'iladi. Ma'lumki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam safarda ham namoz jamlaganlar, kasallikda jamlaganlar, xavfda jamlaganlar, yomg'irda jamlaganlar. Nimaga unda hozir shu Arafa bilan Muzdalifadan boshqada namozni hammasini o'z vaqtida o'qirdilar deyilyapti. Bundan maqsad odatiy o'sha aksar hollarda degani. U aytilayotgan gaplar ba'zan bo'lgan. Safar uchun jamlaganlari yoki yomg'ir uchun jamlaganlari ba'zan. Shundan bilamizki, lekin bugun ba'zi odamlarni qilayotgan ishi juda ham noto'g'ri ish ekanini. Ular benamoz bo'lib o'lish xatari bor. Shuni ogoh bo'lish kerak o'shalar. Uki bugun ba'zi odamlar masalan uydan chiqib ketganiga
yurtdan chiqib ketganiga bir 10 yil bo'lgan. Dunyo kezib yuribdi, hali yo'da, hali bu yo'da. Men qayerda yashashim hali aniq emas deydi-da, 10 yildan beri uzun musofirdi, namoz jamlab yuradi. Bir yil uyda yashaydi, bir yil bu yerda yashaydi. Biz qolish niyatimiz yo'q deydi-da, musofirman deb jamlab yuraveradi namozni. Bular benamoz deyiladi. Uch mahal namoz o'qiydigan. Chunki unaq qilib jamlashga hech kim ruxsat bermagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ida jadda bi hissayr sayrda yursalar jamlaganlar. Yo'l-yo'lakka ketish paytida ya'ni shunchaki o'tirib olib men musofirman deb emas. Mana shuncha namoz mana sahobiy aytayaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asli namozda har doim vaqtda o'qiganlar faqatgina Arafa bilan Muzdalifada jamlardilar deyaptilar. Shuning uchun bizda Hanafiy mazhabda ehtiyot tarzida Arafa bilan Muzdalifadan boshqa jamlash o'zi yo'q deyilgan. Mana shu hadisda olingan. Safarda ham jamlamaysan deyilgan Hanafiy mazhabida. Chunki namoz vaqtida o'qish kerak aslida, ehtiyot shu degan. Mayli boshqa hadislar bor, boshqa ulamolar olgan uni, shuning uchun biz Hanafiy mazhabiga xilof bo'lsa ham hadislar o'sha sahihligi uchun amal qilingani uchun jamlasa bo'ladi deymiz safarda. Lekin jiddiy safarda u. 202-bob. Babun raf'ul yadayni fi du'ai bi Arafa. Arafada duo qilganda qo'lni ko'tarib duo qilish. 3011-hadis Usama ibn Zayd aytadilar. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqalarida edim tuyada Arafatda. Rasululloh qo'llarini ko'tarib duo qildilar. Shunda tuyalar Rasulullohni engishib ketdi. Ya'ni bunday bo'ynini qiyshaytirganda tuya. Shunda yugani tushib ketdi tuyani. Rasululloh ikki qo'llarini biri bilan yuganni oldilar, boshqa qo'llarini ko'targan holda. Demak, mana bu dalilki, birinchidan qo'lni ko'tarib duo qilish kerak Arafatda xossatan. Ikkinchidan qo'lni ko'tarib duo qilayotganda uni tashlab yormaslik kerak imkon qadar. Agarchi shu bir ish bilan mashg'ul bo'lib qolinsa ham, hech bo'lmaganda bitta qo'lni ko'tarib ishlab turish kerak. Shuning uchun bitta qo'llarini ko'targan holda narigi qo'llar bilan haligi tuya yurib ketmasligi uchun yuganni ushlab olyaptilar. 3012-hadis Oyisha radhiyallohu anha aytadilar. Quraysh Muzdalifada turardi va o'zlarini Xums deb nomlardilar. Qolgan arablar esa Arafatda turardi. Shunda Alloh taboraka taolo Nabiy sallallohu alayhi vasallamga buyurdi Arafatda turishlikni, so'ngra undan tushishlikni. Shunda Alloh azza va jalla oyat tushirdi: "Summa afizu min haythu afadun nas" degan Baqara surasidagi 199-oyat tushdi. Nima degani bu? Qurayshliklar Muzdalifada turardi degani, ya'ni Qurayshliklar haramdan tashqariga chiqib Arafatga bormagan hajda. Arafatga borish tashqaridan kelgan hojilarda ishi deyishgan. Ular nima qilar ekan? Ichkaridagi haramdan chiqqan hojilar, ular Qurayshliklar Muzdalifada turish kerak ekan ular haramning ichida. Chunki biz haramni sohibimiz deyishgan o'zlaricha, ya'ni o'zlarini xumus deb nomlashardi degani, xumus dindorlar, qattiq dindorlar degani. O'zlarini ular qattiq dindor deb nomlagan, shuning uchun biz haramni ichida turamiz, tashqarisiga chiqmaymiz biz deb nomlashardi. Qolgan arablar bo'lsa, ular oddiy dindorlar ekan. Ular Arafatda turish kerak ekan. Xullas, bu millatchilikdagi gap bo'lgan. Haramnikilar haramda turish kerak ekan Muzdalifada, hajda. Tashqaridan kelganlar Arafatda turish kerak ekan, haramdan tashqarida. Millatchilikdagi gapda. Keyin shuning uchun Alloh taolo Nabiy sallallohu alayhi vasallamga buyurdi, bu narsani botil qilish uchun Arafatda turingiz deyilgan. Rasululloh ham aslida mana haramni ichidanlar, ya'ni Makkadanlar. Lekin tashqarida Arafatda turyaptilar odamlarga qo'shilib. Shunaqangi bir millatchilikka o'xshagan da'voni yo'qotish uchun. So'ngra o'sha yerdan keling tushib qaytib deyildi, ya'ni Muzdalifaga. Quraysh bo'lsa nima qilardi? Ular umuman bormasdi Arafatga, o'zi shunday Muzdalifada qolardi bir yil ular. Rasulullohga Alloh buyuryaptiki, avval boring Arafatga, keyin qaytib kelib turing deyapti. Muzdalifada ya'ni. Summa yatfa'u minha degani shu, undan qaytib kelishlikni buyurdi. Mana shunda mana shu oyatni tushirdi. Summa afizu min haythu afadun nas. Odamlar tushgan joydan tushinglar. Ya'ni Qurayshga tegishli gapdi bu. O'zingizlarni xumus dindorlar haram sohiblari
deb atab olmay, odamlarga o'xshab Arafatga tushinglarda, Arafatdan kiyinglar Muzdalifaga. Deb mana shu oyat tushdi shunda. Mana bizda ham mana shunaqa narsa shayton olib kirdi. Ishonlarga o'zlarini ular Rasulullohning naslidan deb ko'p narsalar mumkin ularga boshqalardan boshqacha odamlar degan bir tushunchalar kirib qolgan. Ayni shu Qurayshni jahliyatdagi tushunchalar bu. Odamlardan o'zgacha odamlar ya'ni. Hammadan alohida unga bir narsa bo'lish kerak, alohida ehtirom. Kirib chiqadigan darvozasi ham alohida bo'lish kerak o'zini. Bular hammasi jahliyatdagi Qurayshning odatlaridan. Endi bu hadisni bizning mavzumizga nima tegishli joyi bor? Biz nima mavzuda o'qiyotdik hozir o'zi? Arafatda duo qilganda qo'lni ko'tarib duo qilish degan mavzuni o'qiyotdik. Bu hadisni mavzuga daxli yo'q. Bundan keyingi yana ikkita hadis bor. Ularda ham mavzuga deyarli daxli yo'q. Bu undan keyingi hadislarda hammasi alohida yo bitta bob bo'lgan, bu yerda tushib qolgan sarlavha ya'ni. Yoki bu keyingi bobga tegishli faqat keyingi bob sarlavhasi 3 ta hadis keyingiga o'tib qolgan. Bu o'zi Imom Nasoiy nusxalarida shunday ya'ni. Yoki yana bitta ehtimol bor. Muhaddislarda uslubida bo'ladi odatda bu. Bir bobni yakunlashda keyingi kelajak bobga ishora qilib ketaveradi hadislar bilan. O'sha ma'noda ehtimol bu hadis keltirganlar, chunki haqiqatdan keyingi bobga qarasak, Arafatda turish va Arafadan tushish haqidagi boblar keladi-da. Hozir mana hadis ham shu Arafada turish, Arafadan tushish haqidagi hadis. O'sha keyingi bobga taalluqli bo'lsa shuning uchun keltirgan ehtimol. Lekin bu bizning mavzumizga daxli yo'q, ya'ni Arafatda turib duoda qo'lni ko'tarishga. Keyingi hadis 3013 hadis. Muhammad ibn Jubayr Mut'im otasi Jubayr ibn Mut'imdan aytadilar. Men tuyamni yo'qotib qo'ydim-da, uni istab Arafa kunida Arafaga bordim. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallamni turganlarini ko'rdim. Aytdimki, bu odamga nima bo'lgan? Xumusdan-ku bu dedim. Nima degan endi? Nimaga bunaqa ohangda gapiryapti Jubayr ibn Mut'im Rasulullohga? Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu sahobiy. Faqat bu qissa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadaliklarda sodir bo'lgan. Ya'ni hijratdan avval bunda Jubayr ibn Mut'im kofir bo'lganlar. Yuqorida aytdik, kofirlarning urf-odatida xumuslar ular kim dedik? Dindorlar. Ya'ni o'zlaricha Qurayshdagi gap endi bu dindorlar degan. Qurayshliklar ular Arafada turmasligi kerak edi. Ular Muzdalifada turish kerak edi. Shuni ko'rib qolyapti hozir Jubayr ibn Mut'im. Shuning uchun Rasulullohga buni ayb qilyapti kofir holatida. Nima bo'lgan bu odamga? Xumus bo'lib turib bu Arafada yuribdi. Uni joyi Muzdalifa-ku demoqchi bo'lyapti ya'ni. Ammo keyinchalik u kishi islomga kirgan. Badr jangidan keyin mana Tur surasining tafsirida aytdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinada Tur surasini o'qiyotganliklarini eshitib qoldi u kishi. Shundan keyin islomga kirganlar. Xullas, bu gap noto'g'ri edi u kishini, o'sha jahiliyatda aytgan gapi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'g'ri qilayotgandilar. Ya'ni hattoki o'sha Baqara surasi tushishdan avval ham demak qarang Rasululloh. Baqara surasi Madinada tushgan. Lekin Makkada hollarida Rasululloh Allohni o'sha xohishiga binoan ehtimol Allohning qadari bilan bu vahiy bo'lmagan bo'lsa ham. O'zi to'g'ri turganlar, Arafada turganlar ya'ni. 3014 hadis. Yazid ibn Shayvon aytadi. Biz Arafada Haj mavsumidan uzoq joyda turgan edik. Shunda Ibn Mirba al-Ansori keldi bizni oldimizga. Aytdilarki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sizlarga elchisiman. Aytayaptilar Rasululloh, sizlar mashoirlaringda turinglar, chunki sizlar otalaring Ibrohim alayhissalomning meroslaridan bir meros ustidasizlar. Ya'ni nima degani bu? Bular ham hozir Arafadan uzoqroq joyda turgan bo'lgan ekanda. Shunda Ibn Mirba al-Ansori boryaptilar-da, Rasulullohning elchilari bo'lib. Ushlarga aytayaptilar, Arafaga yaqinroq turinglar. Qurayshda jahiliyatdagi ishiga o'xshab Arafadan uzoqlashib ketmanglar. Chunki sizlar otalaring Ibrohimning merosida turibsizlar. Kunu ala mashairikum degan shu.
haj mashoiringda bo'linglar, ya'ni haj ibodati o'rnida turinglar degani. Chunki sizlar Ibrohim alayhissalomning otalaringning merosidan bir merosdasizlar. Maqsad shu Qurayshni haligi bidat ko'rinishdagi hajiga o'xshamanglar degani. Bu 3 hadisda hammasidan maqsad shu Arafada turish Qurayshga o'xshab Muzdalifada emas. Muzdalifaga keyin boriladi. O'zi agar Arafada turilmasa haj bo'lmaydi. Shundan bilasizda qarang, insonni ibodatdan mahrum qilish uchun shayton qanaqangi nayranglarni o'yib topadi. Qurayshliklarda endi o'sha haj bo'lmasligi uchun shayton ularga shunaqangi bir nayrang qilganki, sizlar haramni odammisizlar? Haramdan tashqariga Arafatga chiqib turib olish nima kerak? Eng afzal joy haramki sizlarga. O'sha yerda turinglarda deb nayrang qilgan. Xuddi shunga o'xshagan nayrangni subhanalloh hozir ham shayton qancha madhali sadhalilarga qilib yotibdi. Ko'p eshityapsiz ular shayxlardan, boshqalardan. Biz deydi haramda o'tiribmiz. Haramda o'tirib bir soat qilgan ibodatimiz seni anov Afg'oniston cho'liga borib qilgan 100 yillik jihodingdan yaxshi deydi. Aynan ana shu qopqonga tushgan odamlar. Ya'ni o'zini haramda o'tirgani bilan aldam qolgan. Quraysh ham aynan shunaqa bo'lib aldangan. Haramda o'tirgani bilan aldanib Arafatdan mahrum bo'lgan. 3015 hadis Jabir ibn Abdullah aytadilar. Biz Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hajlari haqida Ravi bida kim? Ravi aytibdi ekan. Jafir ibn Muhammad aytibdi, otasi Muhammaddan. Jabirdan biz Rasulullohning hajlari haqida so'radik. Shunda Jabir aytdilar, xullas Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar, Arafatu kullaha mawqif. Arafa vodiysining hammasi turiladigan joydir. Ya'ni Arafa degan hali kichkinagina tog'cha emas faqat. O'shaga chiqish kerak, izdihom qilib degani emas. Shu vodiyni Arafani hammasi turiladigan joy. 203 bob. Babun fardul wuquf bi Arafa. Arafada turish farzligi. 3016 hadis. Abdurrahman ibn Ya'mar aytadilar, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shohid bo'ldim, ko'rdim. U kishiga bir odamlar keldi, haj haqida so'rashdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, haj Arafadur. Kim Arafa kechasiga yetsa, Muzdalifa kechasining tongi chiqishdan avval haji tamomiy bo'pti. Ya'ni Muzdalifa kechasining tongi chiqishi qachon? Muzdalifa o'zi o'sha Arafadan keyingi kecha. 9-chi kuni Arafa kechasi bo'ladi. Arafa kuni bo'ladi, ya'ni kechasi, kuni. Zulhijjaning 9-chisi Arafa kuni. Keyin o'sha kunni kechqurini bor-ku, u 10 ni kechqurini bo'ladi. Endi hozirgi hisob kitoblar bilan qaraganda o'sha kunni kechqurini bo'ladi, ya'ni shomdan keyin. O'shanda bomdoti bo'lishdan avval Arafada turib qolsa turdi odam. Ya'ni 10-chi kechani bomdoti, Zulhijjaning 10-chisini bomdoti kirishdan avval turishga ulgurib qolsa bir odam Arafada haji tamomiy bo'ldi. Haj Arafa degani ana shu. Bundan chiqadiki, agar o'sha Muzdalifa kechasining tongi bomdotining vaqti kirishdan avval tura olmasa Arafada, endi haj o'tib ketdi odamga. Kelasi yil haj qilish kerak. Chunki endi u Muzdalifada ham tura olmaydi, u bomdot bo'lib qolgandan keyin. Bu tartib bilan qilish kerak. Birinchi Arafada turadi, keyin Muzdalifada turadi. U odam hali Arafada turmagan bo'lsa o'zi, bomdot bo'lyapti. Muzdalifani tongga otyapti. Qachon endi Muzdalifada turadi u? U keyin Minoga borish kerak. Qachon Minoga boradi u? Bo'ldi, haj tugadi, unga o'tib ketdi ya'ni. 3017 hadis. Fazl ibn Abbos aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Arafatdan tushib keldilar, ortlarida Usamat ibn Zayd bor edi. Ya'ni tuyada. Shunda Rasulullohning tuyalari yugurib ketdi. Fajalat bihin naqa. Ya'ni yurib ketib qoldi. Tezroq yurib ketganda Rasululloh qo'llarini ko'tarib turardilar. Boshlaridan nariga o'tmas edi. Shunda Rasululloh sekinlik bilan yura boshladilar, hattoki jamga, ya'ni Muzdalifaga yetkinga qadar. Jamdan maqsad Muzdalifa.
Ya'ni tuya haligi yugurib ketganda bunday sekinlatdilarda, keyin ohistalik bilan Muzdalifaga yurib bordilar. Bu yerda o'sha Arafatdan tushib Muzdalifaga borish kayfiyati nazarda tutilyapti. Bu narsalarga hozir hojat yo'q. Ya'ni hech kim tuyada yurmaydi. Maqsad odamlarga azob bermaslikda, ya'ni tuyalarda yurtirib, shuning uchun sekinlatib borganlar. 3018-hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan bu ham o'sha Usama ibn Zayd qissasi aytadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Arafatdan tushdilar. Men orqalarida edim. Faja'ala yakbahu rahilata. Tuyalarini torta boshladilar. Mana. Ya'ni tizginida toki yugurib ketmasin. Hatta anna zifroha la yakad yusibu qadimata rahl. Hatto tuyalarini ikki quloğini orqasi egarning boshiga, egarning old tomoniga tegdirdi. Ya'ni hali tuyaning usti egar bo'ladi. Rasululloh tuyalarining boshini shu darajada tortayaptilarki, yugurib ketmasin deb. Tuyaning quloğı egarga tegyapti. Bu degani maqsad imkon qadar shu jonivorga mingan odamlar odamlarga azob bermaslik kerak minganda, ya'ni sekin yurish kerak. Aytardilar Rasululloh, ya yuhannas alaykum bisakina wal waqar fa innal birra laysa fi ida'il ibil. Ey odamlar, xotirjamlik, viqorni lozim tutinglar. Yaxshilik tuyani choptirishda emas. Ya'ni hovliqmanglar deganlarda sekin yuringlar. Bu yugurishda emas yaxshilik, viqorda. Maqsad shu Muzdalifaga hech kimga azob bermay borish kerak. Ko'ryapmiz-da chunki Rasululloh mana shuni bekorga qilmaganlar. Mana yaqinda ham necha yil avval necha yuz odam o'lib ketdi o'sha Arafadan Muzdalifaga kelishdi izdihomda. Bir shiyalar qasdan qildi deyishdi, bir yana bir nimalar bo'ldi. Qancha odam o'ladi doim o'sha yerda. Juda izdihom bo'ladi. Shuning uchun ham mana shunga buyurganlar Rasululloh, xotijamlik bilan yuringlar, vazminlik bilan. Tuya choptirishda emas yaxshilik. Bugun kuni mashina bo'lsa boshqa, shunga o'xshagan narsada ham xuddi shunaqa. Uni yugurtirmasdan odamlarga azob bermay borish kerak. Shu yerda to'xtaymiz. Keyingi bob Arafadan tushda xotirjamlikka buyruq haqida 3019-hadisdan inshaalloh davom ettiramiz. Allohu a'lam.